Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silka orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qanunda biz videorolikni boshladik. Assalomu alaykum, Chempionlar Ligasi uchrashuvlarini orziqib kutayotgan kanalimiz obunachilariga. Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, bugungi videoroligimizda bir-biridan qiziqarli bo'lgan xabarlar o'rin olgan. Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling va videoga like bosing. Unda biz videorolikni boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Yevropaning kuchli beshlik chempionatlarida o'ynayotgan futbolchilar orasida yakunlangan mavsumda gol plus pas tizimi bo'yicha Barselona sardori Lionel Messiga yetadigan o'yinchi topilmadi. Argentinalik futbolchi Ispaniya chempionatining joriy mavsumida 25ta gol urib, 21ta golga uzatma berdi. Yakunda 46 ochko to'pladi. Ikkinchi o'rinni Lazio hujumchisi Ciro Immobile egalladi. Italiyalik futbolchi ushbu mavsumda 36 gol va 8ta uzatma muallifiga aylandi. 3-chi pog'onani esa Robert Lewandowski egalladi. 34+4. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo esa bu ko'rsatkich bo'yicha 37 bal to'pladi. 31+6. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo faoliyatini yakunlashga qaror qilgan Realning sobiq darvozaboni Iker Casillasga nomi yo'ladi. Ular 2009-2015 yillarda qirollik klubi safida birga o'ynashgan. Sen bilan ajoyib davrlarni birga o'tkazganimni faxrlanaman, deya yozdi Ronaldo Instagram orqali. Real yarim himoyachisi James Rodriguez jamoani tark etishi mumkin. Ispaniyalik jurnalist Pedro Pablo Parrado tarqatgan xabarga ko'ra, kolumbiyalik futbolchi Atletico Madridga o'tishi mumkin. Transfer summasi 10-15 million euroni tashkil etadi. 29 yoshli futbolchi 2014 yildan buyon Real asosi hisoblanadi. La Liganing joriy mavsumida u 8 o'yinda maydonga tushib, 1ta gol urdi va 1ta golga uzatma berdi. Angliya Premier Ligasi iyul oyining eng yaxshi futbolchisi aniq bo'ldi. West Ham futbolchisi Michael Antonio ushbu sovringa ega chiqdi. 30 yoshli futbolchi o'tgan oyda 7ta o'yinda maydonga tushib 8ta gol urdi. U 35-chi turi doirasida Norwichga qarshi uchrashuvda pokerni rasmiylashtirdi. Barselona rahbariyati darvozabon Marc-Andre ter Stegen bilan yangi shartnoma borasida muzokarani davom ettirmoqda. Mundo Deportivo bergan xabarga ko'ra, tomonlar o'yinchining maoshi borasida kelisha olishmayapti. Shu bilan birgalikda germaniyalik posbon Barselona safida qolishni istamoqda. Kataloniyaliklar ter Stegenga 5 yillik shartnoma taklif qilmoqda. Vaziyatni Chelsea va Bavariya klublari kuzatishmoqda. Futbolchi Barsa bilan kelishuvga erisha olmasa, ular 28 yoshli darvozabonga shartnoma taklif qilishmoqchi. Marc-Andre ter Stegen La Liganing joriy mavsumida 36 o'yinda maydonga tushib, 2ta golga uzatma berdi. Inter bosh murabbiy Antonio Conte Yevropa Ligasi nimchorak final bosqichi doirasida Xetafega qarshi bo'ladigan o'yin oldidan o'z fikrini bildirib o'tdi. Yevropa Ligasida g'olib chiqish uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qilaman. Boshqalar ham aynan shu maqsad yo'lida harakat qiladi. Biz esa buni bosqichma-bosqich amalga oshirishimiz kerak. Oldimizda bizni juda qiyin o'yin kutib turibdi, ammo biz uchrashuv haqida o'ylashimiz kerak. O'yin davomida g'alabaga bo'lgan ishtiyoqimizni namoyish etishimiz kerak, dedi Conte Futbol Italiyaga bergan intervyusida. Manchester Unitedning 19 yoshli tarjimonchisi Angel Gomes qizil lista safini tark etdi. Eslatib o'tamiz, futbolchi APLda maydonga tushgan eng yosh o'yinchi hisoblanadi. U klubdagi debyutini Mourinho qo'l ostida 16 yoshida o'tkazgan. Gomes Ole Gunnar Solskjaer kelgach o'yin amaliyotisiz qolib ketdi. Yarim himoyachi asosiy jamoaga kirishga imkoniyat bo'lmasligini bilib, yangi shartnoma imzolashni xohlamadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Gomes katta ehtimol bilan faoliyatini Chelsea'da davom ettiradi. Futbolchiga ko'plar murabbiy Frank Lampardning shaxsan o'zi qiziqmoqda. La Nazione nashrining xabariga ko'ra, Manchester United Fiorentinaga Keza borasida 55 million eurolik rasmiy taklif yubordi. Joriy mavsum 22 yoshli futbolchi A seriyada 10ta gol urishga erishdi. Fiorentina rahbariyati moliyaviy muammolar tufayli yetakchisi bilan xayrlashishga majbur bo'lishi mumkin. Boshqa tomondan, ushbu kelishuv MU'ning Borussiya vingeri Jadon Sancho transferining barbod bo'lganligi bilan bog'liqligi aniq emas. Sababi, qizil lisar yozda 2ta yirik transferni amalga oshirishga qodir emas. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.